Sizlarda ham issiqmi? Тапочка m erib ketyapti. O'zing otashiga olma hilola. Testosteroni bilan qonuniy ajrashganlar. Tur yo'qol uyingga, mahallani aynitishma. Bu qo'yag'ilarga julli shoptonni junini ishkash kerak. Pishib qoldi bu. Iye, anavi ventilator ham issiqda so'lib qolibdi. Doktor, doktor, chaqirganda yo'qdir. Tinchlikmi, otaxon, nima bo'ldi? Ye, qizim, belayim bo'lib qolibsan-u. Otaxon, issiqda ozgina dam o'tib qolibdi. O'zingizga ozgina dam bering, ko'chaga chiqmang. Ha, o'zimga dam beraman bo'lmasa, Uzum marketdan basseyn заказ qilib, mazah cho'milib o'tiraman. Bu issiq ambulatoriyaga admin qilib yuboryapti-yu. Assalomu alaykum. Uzum marketdan buyurtmangiz yetib keldi. Tanlang, buncha tezkorsizlar, ey. Akajon, sizning buyurtmangiz: quyoshdan saqlovchi ko'zoynak, yoz uchun mo'ljallangan krossovka, velosiped hamda basseyn. Omma basseyn qichiq ekan. Uzum marketda yana nimalar bor? Biror narsa o'ylang-da. U ham bor. Yo'q. Uzum marketda hamma narsa bor. Va xotin, to'rtta tuxum pishir, qornim ochib ketdi. Xo'p, dadasi. Voy dod! Ya bu issiqda tuxumlar jo'ja ochib yuboryaptimi? Men ham basseyndan chiqmayman bo'lmasa. Hormasin o'g'il bola. Qo'rqyapsiz, dada, sigaret chekmayapman. Sigaret chekmayapsan, meni yosh bola qilyapsan, yosh bola ko'rasan, machishka ko'rib yuboryapsan, to'g'rimi? Sigaret tashlab nosga o'tdingmi? Hayvon ichingga tuflamay o'lgur. Постой, паровоз, не стучите колеса. Nima qilyapsiz? Ha, oyoq sinuvdi, suvayni bir-biriga mahkamlayapman. Kel, jiyan, yaxshimisan? Opam yaxshimi? O'tir. Tog'a, nima qilyapsiz? Ilonga nos chektiryapman. O'zi nimaga keluvding? Bitta muammo bor. Как раз qo'rqitib turadi, ishkalmi? Ya, ishkalmas, qo'shni mahalladagi qizni yaxshi ko'raman, otasi senga bermayman deyapti. O'zim hal qilib beraman. Ambulatoriyaga admin qilib yuboraman. Морозильник dan ko'ylagimni olib chiq. Hozir. Добро пожаловать к нам клуб. Tinchlikmi? Siz ham o'zimizga o'xshagan qabristonскийlardan ekansiz. Men yolg'iz tarakanman, siz kimsiz? Man Jalji Jo'jaman. Dalli, o'zimizdan ekansiz-ku. Bu ham o'zimizga o'xshagan o'rzako'silalardan. Bersangiz beribsiz-da qizingizni. Bu bola sinovdan o'ta oladimi? Bo'ldi, shartlaringiz bo'lsa ayting, bajarib qizingizni оформить qilib ketaylik. Bo'pti. Faqat mashinani salqinga olib qo'yaylik. Salqin joyi yo'q ekanda o'shanga teskari qo'yib qo'ydik. Salon qizib ketmasin demoqsiz-da. Ha. Nima qilyapsan? Tur, ahmoq, uyg'onib ketadi hozir. Nima balo, qaynatangiz benzopila yutib yuborganmi? Mana uni qarang. Ermaylama. Yo, to'g'risida mana ushlang. Aralaymiz, ketdi. Torting. Qilig'ing qursin, yur. Kelib qolinglar, mana bolajonlar uchun sharla ishirib beramiz. Ey, jinni pochchangni nima qilding? Pochcha zo'r hurrayotar ekan. Vulkanizatsiyada ishlasachi, zo'r pul topadi. Bor, yo'qol. Voy, adasi. Xudo xola bamisoli poyezd ekan. Bu xonadonda yashab bo'ladimi o'zi, opa? Qanday chidayapsiz? O'rganib ketganman. Yaqinda Ginneslar kitobiga kiritilasizlar. O, yana boshlandi ana. Traktorlar tirildi. Opamga ham yuqi bo'pti. To'xta, ukam, qayerga ketmasdan. Opa, senga maslahat beraymi? Tezroq Xonsaroydan uy olib chiqib ketgin. Mana u xurrachilar dastidan domni qulatasizlar. Xonsaroyda uylari pishiq bo'ladi-da. Qani qo'lingni duoga och. Otam senga chiqib ketayotganingda toshdek qotgin borgan joyingda deganmi? Toshdek qotgin, yapishib ketgin. Iloji bo'lsa uyiga bormagin. Tushundingmi? Bizga ham yuqtirasan. Yashamaylik ekanda.